Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Biz televideniyadagi eng zo'r shouni boshlaymiz. Eng zo'r shou chunki biz Dastan aka bilan kelishib shu qarorga keldik. Albatta. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hammangizni uyingizga tinchlik, xotirjamlik tilagan holatda bugungi kechki MTV shou dasturini boshlaymiz. To'ppa to'g'ri. Marhamat. MTV shou. MTV shou. Mashakarjon, nima yangiliklar bilan boshlaymiz? Ajoyib yangilik bor. Qani bir eshitdik bo'lmasa? Ajoyib xushxabar bilan boshlaymiz dasturimizni. Doston aka, diqqat bilan eshiting, xushxabar o'qib eshittiraman sizga. Qani? O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 2-chi jahon urushi qatnashchilarini rag'batlantirish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Ushbu qarorga muvofiq 9 may umumxalq bayrami xotira va qadrlash kuni nishonlanishi, shuningdek 1941-45 yillardagi 2-chi jahon urushida fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 72 yilligini nishonlash, qolaversa urush qatnashchilari va nogironlarni moddiy rag'batlantirish maqsadida 2 million so'm miqdorida bir martalik pul mukofoti belgilandi. Gap bo'lishi mumkin emas. Qoyil, mana buni haqiqatdan ham yangi yillik desa bo'ladi. Albatta. Bizni bu bobolarimizni ko'rsatgan jasoratlari biz uchun ibrat bo'lish kerak. Biz uchun ibrat bo'lish kerak, o'rnak bo'ladi albatta. Va bu bobojonlarimizga qancha bir mehr muruvvat ko'rsatsak, baribir kam deb o'ylayman. Siz 9 may kunlari borib, shularni suhbatdan olib, ko'ngillarini topib, vaqt topasizmi o'zi shu narsaga? Aynan, mana oldingi yil ham shifoxonada yotgan bir urush qatnashchimizni borib, akamiz Abdurashid Yo'ldoshov bilan birgalikda borib ko'rib kelgan edik. Borib chiroyli suhbatlarni olib, bir ko'yinlarni olishga harakat qilib keldik. Men bekorga shundan so'ramadim, chunki san'atkorlar uchun ham juda ham sharafli vazifa borib ko'yinlarni ko'tarish. Kerak. Shuning uchun bu yil ham harakat qilamiz. Qilamiz. Birgalikda ko'yinlarni olishga harakat qilamiz. Davom etamiz. Ana endi Jahon ayvonidagi qiziqarli xabarlarga o'tamiz. Jahon ayvonlariga o'tib keting. Jahon ayvonidan sizga bir xabar. Men bekorga ayvon demadim. Sizga hozir rasm ko'rsataman, siz nimaligini topishga harakat qilasiz. Voy, vo! Muz saroyimi bu? Muz saroyi emas, bu shunchaki uy ekan. Bu haligi qorbobon uyimi? Qorbobonni uyi ham bo'lishi mumkin yoki shunchaki issiq suv o'chirilgan uy bo'lishi ham mumkin. Bundan xabarim yo'q. Hozir sizga men tushuntirib beraman. Bu Nyu-Yorkdagi Ontario ko'li qirg'og'ida joylashgan uy. Ko'p sonli bo'ronlardan keyin shu ko'rinishga kelib qolgan ekan. Men ham bir internetda ko'rgandim, bir mashinani ham ahvoli shunaqa yaxlagan holatda, daryo bo'yidami, dengiz bo'yida qolib ketgan ekan. Hali suv shamol bilan kelib shunaqangi bir yaxla paydo qilar ekan-da. Shunaqa uy bo'lsa kerak. Birinchidan, ko'p sonli bo'ron bu albatta ma'lum qiyinchiliklarni tug'dirishi mumkin insoniyat uchun, lekin mana unaqangi chiroyli holatga ham keltirib qo'yish mumkin ekan. Chiroyli, haqiqatda chiroyli. Agar bitta rasm sizga kamlik qilayotgan bo'lsa, men sizga xolasiz videosini ham qo'yib beraman. Mana aytdim-ku, dengiz bo'yida-da. Siz o'rindiqlarni qarang, kursilarni qarang, qanaqa muzlab qolganini. Xullas, ko'rdingiz mana uyni har tomonidan. Endi ishondingizmi? İshondim. Yo, rasmda ham ishongandim, lekin mana menbi haqiqatda ishonarli bo'ldi. Dengiz bo'yidaligi bu uyi va shu dengizdan shu bo'ron bilan birga muzlagani. Muzlagani. Bu rasm ko'rsatilganda, nimaga videoga olingan? Bekorga videoga olinmagan. Uyning egasi rasmga olib hammaga ko'rsatmoqchi bo'ladi internet orqali. Internetga ishonishmaydi. Ishonishmaydi, sen Photoshopda qilgansan deyishadi bunga. U bechora bir qirg'oqda o'tiradigan odam Photoshopda ishlashni bilmasa xafa bo'ladi, keyin videoga olib ko'rsatadi. Lekin ishonish ham qiyin, chunki mana bu uyga qarangda, orqasidagi uyga qarang. Umuman muzlamagan suv ham yo'q orqasidagi uyda. To'g'ri aytasiz lekin. Ko'rdingizmi? Ishonish qiyinda. Shuning uchun videoga olib ko'rsatgan ekandim. Mirshakarjon, bugungi mehmonimiz kim? Bugungi mehmonimiz ajoyib, juda ham ajoyib inson. Ajoyib san'atkor. Qolaversa e'lon qilaman desam, juda ham ko'p unvonlari bilan e'lon qilishim kerak. Shuning uchun hozir ungacha Nigorani taklif etamiz studiyamizga. Chunki Nigora yana qaysidir bir jiddiy mavzuda qanaqadir jiddiy tayyorgarlik ko'rib kelgan bo'lishi mumkin. Mumkin. Biz shuni kutyapmiz. Demak, MTV Show studiyasida Nigora, marhamat kutib oling o'zining qiziqarli mavzulari bilan. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum Nigoraxon, xush kelibsiz. Rahmat. Alohida rahmat Barlos guruhiga joy musiqa uchun. Rahmat. Bugungi mavzuim juda ham jiddiy mavzu. Hammaga tegishli mavzu desam adashmagan bo'laman. Juda ham jiddiy mavzuda gaplashamiz. Sezildi, jiqqatim chiqib kelishlaringizdan jiddiy chiqib keldingiz o'zi. Alamli chiqishlar bo'ldi. Xullas, hozir eshitamiz. Bilasizmi, men bahor faslini sevgiga o'xshataman. Chunki bahor faslini kutasiz, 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 u esa siz kutmagan vaqtingiz kirib keladi. Sevgiga ishonasizmi, Mushakar? Sizning sevgingizgami? Menikiga emas, umuman. Umuman ishonaman. Ishonasiz. Men ham bu tuyg'uga ishonaman. Bu juda ham toza, sof va chiroyli tuyg'u deb bilaman. Lekin sevgi har doim ham javobli bo'lavermaydi. Hammaning sevgisi javobli bo'lganda, menimcha mashhur guruhlarimizning qo'shiqlari ommalashmagan bo'lardi. Masalan, Ummon guruhining. Bu faqatgina qo'shiqlar. Bugun birinchi marta Nigora o'z chiqishini yig'lab tugatishi mumkin. Ehtiyot bo'linglar. Bo'lishi mumkin bunday holatlar ham. Masalan, buyuk shoir va yozuvchilarning aksariyatining asarlari ham negadir qayg'uli sevgi haqida bo'ladi. Chunki baxtli sevgi hech kimga qiziq emas. Nega qiziq emas? Ular bir-birini sevishardi, turmushga chiqishdi, baxtli bo'lishdi. Xo'p, nima demoqchisan deydi keyin eshitgan odam. To'g'ri, bunday bo'lishi ham mumkin, lekin hayotimizda negadir ko'pincha qayg'uli sevgilar uchrab turadi. Buning sababi nima deb o'ylaysiz, Doston aka? Buning sababi har doim qizlarda, ayollarda, erkak shabim to'rtalanib. Har doim ham qizlarda, ayollarda emas. Buning sabablari menimcha juda ham ko'p. Masalan, dunyo qarashi bir-biriga to'g'ri kelmay qolishi mumkin, yoki oilasi bir-biriga to'g'ri kelmay qolgan holatlar ham bo'lib turadi. Yoki telefon bloklamagan bo'lishi mumkin. Bunday bo'lishi ham mumkin. Albatta, hozirgi zamonda hamma narsa bo'lib turadi. Bilasizmi, hattoki sevib turmush qurganlarni orasida ham ajralish holatlari juda ham ko'payib ketgan bugungi kunda. Bu muammo shunchalar og'ir muammo bo'lib qoldiki, hatto hukumatimiz tomonidan muammoning yechimini topishga harakat qilinmoqda. Bu juda ham yaxshi. Menimcha, yoshlar bir-birini yaxshi bilib olmaguncha turmush qurmaganlari ma'qul. Chunki ishni bilsa bo'ldi emasmi? Yo'q. Xolasi surishtirgan, tog'asi surishtirgan, hammasi aniq. To'g'ri, ota-onalarimiz bizga umr yo'ldosh tanlashda yordam berishadi. Bu juda ham yaxshi, lekin baribir ham yoshlar bir-birini yaxshiroq bilib olgandan keyin turmush qurishsa, turmushlari butun umrga bo'lishi aniq. To'ppa to'g'ri gapingiz, lekin bir-birlarini yaxshiroq bilib olishsa, to'y bo'lmasligi ham mumkin. Lekin to'ydan keyin syurpriz kelib chiqqandan ko'ra to'ydan oldin bilib, balki shu odam boshqa inson bilan baxtli bo'lib ketishi mumkin. Siz esa boshqa inson bilan baxtli bo'lib ketishingiz ham mumkin-ku, to'g'rimi? Men emas, men hozir ham baxtliman. Endi siz menga gapirayotganingiz xo'sh, davom etamiz. Bilasizmi, ko'pincha mana hozir siz yigitlarda ayib yo'q, faqat qizlar aybdor dedingiz. Men bu bilan men bu narsani to'g'ri deb bilmayman, chunki to'g'ri. Yo'q, to'g'ri emas. Yo'q, siz to'g'ri deb bilmasligingiz to'ppa to'g'ri, chunki qizishni hisoblashanib. Chunki bilasizmi, ko'pchilik holatlarda shunday holatlar kuzatganman. Yigitlar qiz bilan yillab sevishib, men senga uylanaman deb turib, keyinchalik tashlab ketgan holatlari bo'lgan. Boshqa qizlarga uylanib. Bitta savol, siz eski kundaligingizni topib oldingizmi? Yo'q, men bu yerda umuman aloqam yo'q. Bilasizmi, juda ham ajralish holatlari ko'p. Men sotsial tarmoqlarda vaqtimni ko'p o'tkazganim uchun. Shuning uchun ham ajralish holatlari juda ham ko'p. Chunki ayollar vaqtlarini sotsial tarmoqlarda o'tkazadi. Kerak emas. Gap bunda emas. U yerda ko'pchilik maslahat so'rashadi. Anonim tarzda. Yo'q, mendan emas. Men maslahat bera olmayman bunday ishlarda. Anonim tarzda sotsial tarmoqlar orqali maslahat so'rashadi. Mening maslahatim, yaxshi bilib olmaguningizcha turmushga chiqmang. To'ppa to'g'ri. Demak, oila ajrash arafasida turibdi, maslahat so'rashyapti, nima qilsak bo'ladi? Maslahatim, yaxshi bilmaguningcha turmushga chiqmang. Oila bo'lgandan keyin mana shunday kechikkan maslahat. Chidash kerak. Nima qilasiz? Mening ham bir maslahatim bor, aynan yigitlarga. Yaxshi bilib olmaguningcha uylanmang. To'g'ri, faqat turmushga chiqmang deyapsiz boydan biri. Yo'q, qizlar tarafidan gapirilayotgan. O'tmoqchiman, faqatgina tashqi ko'rinishiga qaramasdan, ichki dunyosini, dunyo qarashini, kelajakda nima ish bilan band bo'lmoqchi bo'lganini bilib ham uylanish kerak. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bir-biringizni yaxshi bilib turmushga chiqing, turmush quring, umuman uylaning ham. Agar turmush qurib bo'lgan bo'lsangiz, bo'ldi qiling. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling. Bo'ldi qiling. Yashashga harakat qiling birga, ajralish holatlarini kamaytirish uchun. To'ygacha sevgi
bu arzu, havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan deb bekor aytdim. To'g'ri, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. O'shaning uchun bir-birimizni tushunib yashasak hammasi yaxshi bo'ladi. Nigora bo'ldi MTV Show dasturida, katta rahmat sizga. Aziz yurtdoshlar, endigina bizga ulangan bo'lsangiz, siz MTV Show ko'rsatuvini ko'rib boryapsiz, Mirshakarjon. Labbay. Bugungi bir mehmonimizni chaqirib bir suhbatlashaylik, maza qilib endi. Bugungi mehmonimiz albatta maza qilib suhbatlashadigan inson haqiqatan ham. Bugungi mehmonimiz diqqat. Chegara qo'shinlari ashula va raqs ansambli zaxiradagi kapitani. Ana, bo'lmasam. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Abdullayeva, marhamat, kutib oling. Marhamat, Yulduz opa. Demak, birinchi bo'lib beradigan sizga savolimiz, hamma baribir shu savolni kutadi, shuning uchun darhol shu savoldan boshlayveramiz. Bir qarab qo'ying bizga, leytenant. Bu sizning harbiylarga atalgan ilk qo'shig'ingizmi? Harbiylarga atalgan birinchi qo'shig'im shu leytenant qo'shig'i bo'lgan. Leytenant qo'shig'i. Keyinchalik mana askar, ofitserlar, boshqa qo'shiqlar. Siz leytenant qo'shig'ini ijro etganingizdan keyin chegara qo'shinlari ashula va raqs ansambliga ishga kirganmisiz yoki? Bilasizmi, qarang, hamma shunaqa deb o'ylashadi-da, shu harbiy xizmatda yaratilgan qo'shiqlar deb o'ylashadi. Aslida o'sha yillari, shu 90-yillarda bizani sevimli kompozitorimiz Anvar Nazarov taklif qilganlar. Shu menga atab bir 3-4 ta qo'shiqlari borligini menga mos deb aytdilar-da, keyin borib ko'rgandan keyin men boshqa qo'shiqlar qatorida leytenant qo'shig'ini ular shunchaki bu qo'shiqni aytmaysiz deb qo'yib qo'ydilar, yo'q to'xtang deb ko'rganman-da, mana shu yo'q, men shu qo'shiqni ijro etaman deganman. Men uni harbiy xizmatda emas, harbiy xizmatga chaqirishdan oldin ijro etganman. Keyinchalik bu qo'shiqni o'sha televizor ekranlari orqali xalqimizga taqdim qilganimda, keyin o'sha harbiy qismdagi bizani rahbariyatlarimiz ko'rishganda, keyin harbiy xizmatga taklif qilishgan. Demak, shu qo'shiq sabab bo'lgan. Shu qo'shiq sabab bo'lgan. Qo'shiqdan keyin ancha harbiylar qatorida ham muxlislaringiz ko'paygandir baribir. Aynan shu muxlislari ko'payganligi haqida men bir narsa aytib bermoqchiman bir kuni. Shu qo'shiq asosida bir qiziqarli voqea. Nimagadir qo'shiq Yulzapaniki qiziqarli voqea dostona kerak bo'lgan. Ha, men istamiz. To'g'risida. Bir kuni men bir to'y o'tkazib turdim. Yulzapam bir ro'yga keldilar. Keldilar-da endi haligi yigitlar kuyov to'ra, hammasi endi kastimshimlarda, bilmaysiz-ku endi qatta ishlashini, kimligini bilmaysiz-ku ularni. Haligi yigitlar mana keldi, Yulzapamning quloqlariga nimalarnidir pichirladi. Ketdilar. Yulzapam Yulduz Abdullayevaga navbat degandan keyin shuna chiqdilar-da, haligi qo'shig'i bir boshladilar. Leytenant. Ha. Endan yonna kerak. O'zga leytenant boshlovdilar. O'shandan bilib qoldim. Kyoto'ra haligi TV2 degan mana institutni bitirgan ekanlar. Hozirgi kunda leytenant ekanlar, nimadirda ishlar ekanlar, harbiy nimadirda ishlar ekanlar. Haligi o'rtoqlari ham hammasi harbiylar ekan endi ular. Hamma kursdoshlari leytenant. Ha, kursdoshlari. U kastimchimda bo'lganda bilmaysiz-ku endi ularning kimligini. Bir payt hammasi shagat qilib qolishdi-yu. Qars, qars. Qars, o'ynamayapti hech qaysimiz. Bir 20 ta bola chiqib, mana shu to'g'ri, esingizda bormi Yulduz opa shu? Yo'q, yo'q, esimda yo'q. Nimaga deganda bunaqa voqealar juda ham ko'p bo'lgan. Hozirgi vaqtda ham bo'ladi. Hozirgi vaqtda ham o'sha harbiy bilim yurtlariga bitirayotganlar chaqirishadi, leytenant unvoni bilan bitirishadi. Shuning uchun va o'sha leytenantlarimiz uylanayotganda ham to'ylarga albatta chaqirishadi. Aynan to'yda bu voqea bo'lganicha menga qanaqadir siz uchun birinchi marta qiziqarli tuyuldi-da, keyin Yulzabam ashulani bunda to'xtatib kengash ularga aytdi. Haligi yigitlar kelib, "Yo'q" deydi. Yulzabam yana o'shani aytib bering iltimos dedi. Yana aytsalar, yana haligi 20 ta bola to'yxonani changitib, u yoqdan bu yoqqa, u yoqdan oyog'ini baland-baland ko'tarib. Raza kuldim, to'g'risi. G'alati ko'rinar ekan, to'g'risi. Lekin hamma san'atkorni, misol uchun siz borganingizda ham to'ylarda barchangizni raqs maydonchamizga taklif etamiz deyshsa, faqat Yulzapa plats sizga muntazir. Juda qiziqarli. Lekin leytenantlar orasida, umuman harbiylar orasida muxlislari juda ham ko'p. Mana rasman bor bizda.
Zatani topeyin degan rasul. Nimaga siz kamuflajda emassiz? Endi odamlar meni topib olish uchun menimcha fuqarolik kiyimda chiqqan bo'lsam kerak. Kamuflajda bo'lganda topamasdim. Harbiy kiyim kiyganimda ham menimcha topish olmasa kerak edi orasida mani shuning uchun. Doston aka hali ham qidiryapti lekin. Yulzaba o'zi harbiy kiyim ham kiyasiz a? Kiyganman harbiy kiyim albatta. Biz harbiy biz chegara qo'shinlarida albatta har bitta harbiyni o'sha shart-sharoitlarga javob beradigan hamma xizmatlarni ado qilganmiz. Nimaga deganda o'sha harbiy kiyim u ertalab o'sha trevogalarga yetib kelar edik. Bo'lganda vesmeshok degan narsalar bor, ular hammasi bizda bo'lgan. Harbiy kiyim kiyib ishlaydiganlar bor, harbiy kiyim kiymasdan ishlaydiganlar bor deb eshitganman. San'atkorlarning ichida. Siz harbiy kiyim kiyib ishtirok etasizmi yoki kiymasdan? Endi u sharoitga qarab, masalan, harbiy xizmatchilar uchun konsert dasturi bo'lganda, albatta bizani o'sha harbiy kiyim kiyib chiqamiz. Nimaga deganda, albatta biz harbiy xizmat o'tayotganimizdan keyin bu bizani faxrimiz, harbiy kiyim. Harbiy kiyimda chiqib ijro etganmiz konsert dasturlarini. Lekin orada masalan, birinchi chiqqaningiz harbiy kiyimda bo'lsa, keyin almashtirib, keyingi chiqishingiz o'sha fuqarolik konsertni kiyimlarda, ko'ylaklarda chiqishimiz mumkin. Chunki harbiy bo'lsa, harbiy bo'lsa ham baribir ayol kishi, ayol kishi. Bitta kiyimda bitta konsert yo'q. O'tmaydi. Baribir kiyim almashtirish kerak. Harbiy kiyimni ham boshqacharoq qilishda qilishadiki, lekin o'zgartirishadi. Ayollar biz. Ya, harbiy kiyim o'zgartirishmaydi, lekin baribir. Mana bu rasm siz esladingizmi, eslamadingizmi? Yo'q, bunaqa rasmlardan ham minglab bor menda. Bunaqa rasmlar juda ham ko'pda. Endi mana askar yigitlarimiz bilan tushgan ekanman, qayerdadir konsert bo'lgan. Shuning uchun nima shu yerda tushgan rasmimiz bo'lsa kerak. Men buni qayerdaligini lekin eslolmadim. Juda ham ko'p bunaqa. Demak, Abdusattor, men sizga aytdim, eslolmaydilar baribir. Mana eslashlari kerak. Yo'q, eslolmadingiz siz. Demak, Doston aka, boydan beri harbiy kiyim kiyganmisiz, kiyganmisiz deyapsiz. Rasm bor bizda. Yulduz opa harbiy kiyimda turgan rasmlar. Bo'lar ekan. Ha, juda ham yarashib turibdi kiyimlari, ko'rdingizmi? Alo, aka nima qilib turibdilar? Gul beryaptilar. Gul. Gul beryapti. Tizzada o'tirib turib gul beryaptilarmi? Ularga pastdan beryapti yo sahnada turibsizmi siz? Tiz cho'kib turib gul beryaptilar. Ha, juda ham zo'r. Juda ham ko'p bo'lgan, albatta harbiylarimiz orasida. Endi nafaqat harbiylarimiz orasida, harbiylarimiz to'g'risida ko'p gapiryapmiz. Endi fuqarolik xizmatida ham, oddiy kunlarimizda ham bunaqa yigitlarimizdan juda ham ko'p kul olaman. Juda ham zo'r. Endi siz olmaganingiz tabiiy hol. Endi albatta bizga kerak emas o'zi. Sizga qizlar tiz cho'kib gul bermaslik endi sizga. Biz ayollarga berishimiz kerak. Bunga siz arziysiz. Rahmat. Qarang, hozir mana bu konsert emas lekin men ko'rishim bo'yicha, yo konsertmi? Uchrashuv. Uchrashuv. Ijodiy uchrashuv. Shu harbiylar bilan uchrashuvlar bo'lsa kerak-da. Uchrashuv. Yulduz opa, boya 86-yilda birinchi qo'shig'im opera, ariyalarni ijro etganman deb gap boshladingiz. Shundan men bilamanki, endi men sizni 87-yillardan, 88-yillardan bilsam kerak. Men u paytda juda ham yosh bola edim, haligi Zarafshon konsert zalida yalla bilan konsertlar bergan paytimizda hali ketma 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 vafodor degan qo'shig'ingiz bilan chiqqan edingiz. Men o'sha qo'shig'ingizdan boshlab sizni bilaman. Lekin ariyalar ijro etganingizni hech eshitmagan ekanman. Bugun MTV show dasturimizda sizdan bir iltimos qilsak, opera o'sha ariyalardan bir qanaqadir bir ozginagina bir qisqagina bir iloji bormi? Hozir tomoshabinlarimiz uchun ma'lumot berib o'taylik. Yulduz opa mutaxassisligi bo'yicha akademik ijro, ya'ni opera ijrochiligi yo'nalishi bo'yicha ta'lim olgan, to'g'rimi? O'sha Farg'ona san'at bilim yurtida va konservatoriyada opera yo'nalishi bo'yicha ta'lim olganman. Bilasizmi, ancha yillardan beri men opera yo'nalishida juda ham kam ijro etaman. Lekin bugun harakat qilaman sizlar uchun. Yulduz opa, xohlagan osonrog'ini tanlab turib o'zingizga qiynalmaydiganingizni shu opera yo'nalishida aytib bersangiz bo'ldi. Hozir kunlar sovuq, o'shancha ozgina sal tomoq ham qizarib turibdi, lekin harakat qilaman. Shuni turib, o'rnimdan turib ijro etsam bo'ladi. Albatta, albatta, bemalol. Lekin o'tirib sizga qanday qulay bo'lsa. Harbiy inson bor, qo'shiq aytish kerak, turib aytish kerak. Go'zalim yor, go'zalim. Go'zalim yor, go'zalim. Bu yoru yorini perdin, bir nazar sol go'zalim. Bu yoru yorini perdin, bir nazar sol go'zalim. Oshiq oldim senga men, oshiq oldim senga men. Bu yoru yorini perdin, bir nazar
nazar sal güzelim, bu yarı yarın perden. Bir nazar sal güzelim, yanırım aşk adına, yetmedin feryadıma. Bu yarı yarın perden. Bir nazar sal güzelim, bu yarı yarın perden. Bir nazar sal güzelim, güzelim yar güzelim. Bir nazar sal güzelim. Hayır, tasanna. Rahmat Yulduz apa. Bizi iltimosimizni yerda qoldirmaganingiz uchun juda ham chiroyli ijro etarkansiz operada ham. Shunga men hozir sal xafa bo'ldim. Nimaga shunday chiroyli ijro etarkansiz? Aytmay qo'ydingiz opera. Bizani buyuk kompozitorimiz Mutal Burxonov Navoiy operasini yozganlarda, keyin o'sha Sodiq Qobulovani qo'llarida tahsil olardim. Mani eshitganlardan keyin aytganlarki, mana shu qizimiz shu Gulini ijro etadi deganlarda. Qarangki, Mutal aka o'zlarining xonadonlariga 2 yil mobaynida qatnaganman o'sha Gulina partiyasini yodlash uchun. O'sha opera balet teatriga ishga olishgan. Endi yoshligida estrada sohasi sekin-sekin bizaga O'zbekistonga kirib kelayotgan bo'lganda, mana Nasiba opa Abdullayevalarga havas qilib, men sizni azizim sog'inaman yo'llar qarayman degan qo'shig'imni o'zim muzikasini bastalaganman. Qarangki, u she'rini ham o'zim yozgan edim, keyin qarangki, o'zim aytdim shu qo'shig'imni. Yo'q. Shu qo'shig'ini ijro etganman. Yulduz opa, hozir qo'shig'imni she'rini o'zim yozganman, deyapsiz. To'g'rimi? O'zi boshqa she'rlar ham yozib turasiz. She'r yoshligimdan yozaman men. Nimaga deganda, men maktabda o'qib yurgan vaqtlarimda mana she'rlarim o'sha bizani shahar, viloyat gazetalarida chop qilinib turardi. Juda ham zo'r. Men ko'proq maktabda o'ylashardiki, shoir bo'lsa kerak, jurnalist bo'lsa kerak deb o'ylashardi. Lekin hozir ham yozib turaman, lekin kamdan kam. Endi men hadib mana qo'shiq Marshakar, siz ham so'rang, bitta she'r o'qib bersizlar. Men hozir ariya so'radim. Men so'rayman deb turganda, nimcha ko'p narsa so'raydi demasinlar. Doston aka iltimos qilyapti, men sizdan so'rab beraman Doston akaga. Baribir men orqali ya. Men o'zimga ham she'r eshitgim kelyapti. Yaxshi, bo'lmasam muhabbat haqida. Albatta, albatta, o'sha kerak, o'sha kerak o'zi. Aytishadiku, dunyoni go'zallik qutqaradi deb. Albatta. Menimcha o'sha go'zallik bu muhabbat bo'lsa kerak, men nazarimda. 5-chi fasl. Bilmadim qay fasl umrim bog'ida. Bo'ronlar turdilar, chaqmoqda chaqin. Nahotki tuyg'ular fursati keldi. Nahot muhabbatga oshnolik yaqin. Shunchalar maroqli, shunchalar rohat. Taqdirning bu menga qilgani hazil. Mening yuragimga siz bilan kelgach, jahonim yashnatdi. 5-chi fasl. Nigohlaringizdan qo'rqaman sizning. Munojotim ko'ru g'ilmonim mani. Qo'rqaman kun kelib asir etarlar, g'arq etar bu ko'zlar ummoni mani. Shu ko'zlar tubiga yashirin olsam, ko'nglim orom olsa topib halovat. G'iybatlar topa olmay qolsalar meni, yuksak tuyg'ularga kelganda navbat. Bilmadim qay fasl umrim bog'ida. Qoyil Yulduz opa. 5-chi fasl. Juda ham qirralaringiz, qirralaringiz ko'p ekan Yulduz opa. Biz bilmagan joylarimiz mana bugun kashf qildik sizni. Hozir turib avtomat Kalashnikov mana yoqda 15 soniyada yig'ib to'rtta salto qilib beraman desam ishonasizmi? To'g'ri, lekin bilib bo'lmaydi, harbiylar-ku. Bo'lmaydi, shuning uchun. Endi Yulduz manku 5ta qirra bo'lish kerak. To'g'ri, to'g'ri. 5ta qirra bo'lish kerak. Ha, juda ham zo'r. Zo'r gap bo'ldi, to'ppa to'g'ri. Hozir yana bitta rasmingiz bor bizda. Voy, qayerdan oldingiz degan savol bermaysiz. Faqat shunchaki tushuntirib o'tasiz, kim bilan qayerda tushganingizni bu rasmga. Voy. Bu nima? Bolaligimda bilmadim, bu 6 sinf edim shekilli. Qaysi biri sizsiz? Marg'ilonda degonam bilan tushganidim. Doston akaga hozirda tanlov. Qaysi biri Yulduz Abdullayeva? Bu yoq tarafdagi shakl, chap tarafdagisi. Nimaga? O'xshab turibdi-da, nimaga? O'xshamadi-da. Men ham shunaqa deb o'yladim. O'xshayapti. O'xshayapmanmi? O'xshaydi, haqiqatan yo'q. Hozir biz ozginagina o'ylab topilgan konkurs qildik, lekin haqiqatan bir qarashda umuman o'zgarmagansiz. Bir qarashda tanisib bo'ladi. Juda ham bolaligimda juda ham uyatchang bo'lganman, juda ham kamtar bo'lganman.
Lekin hali ham xuddi shu ahvoldaman lekin. Mani ichki dunyoyim shunaqa, lekin baribir hayot tarbiyalar ekan. Qanaqadir ma'noda bir o'zgarish bo'lishi mumkin, shiddatli bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin hali ham uyatchayman. Hali ham shunaqa o'ta kamtar. Haqiqatda ham o'ta kamtar, o'ta uyalchang ekansiz. Nimagaki boya aytgan gapim bejiz emas. Sizni bugun kashf qildik. Misol uchun men shunchalik she'r yozishingizni, operalarda ishlaganingizni, opera balet teatrlarida ishlaganingizni, umuman shu o'zingizni mana ko'rsatishni yoqtirmasligingiz o'sha kamtarlikka kiradi menimcha Yulduz opa. Men atayin ko'rsatmaganman, men bugun mana MTV shouda ko'rsataman deb. Rahmat. Rahmat bu yerda aytdingiz. Rahmat sizga. Yulduz opa, hozir suhbatimizga ozgina o'zgartirish kiritamiz. Sizni eng muhim qobiliyatlaringizdan biri bo'lgan eshitish qobiliyatidan bir necha daqiqaga mahrum qilamiz. Ha. Va suhbatimizni davom etamiz. Siz musiqa eshitib turgan paytingizda biz savol beramiz Doston aka bilan. Savolni eshitmasdan turib javob berishingizga to'g'ri keladi. Xohlasangiz artikulyatsiyadan tushuning. Og'zimizni qimirlashidan, qo'llarini qimirlashidan, bir narsalardan tushuntiramiz. Xohlasangiz shunchaki xayolingizga kelgan narsani javob berishingiz ham mumkin. Endi bilmadim, endi qo'ldan kelgancha, lekin bunaqa qirram bormi yo'qmi bilmadim. 6-chi qirrani qidiramiz, 6-chi qirrani. Shu 6-chi qirrani aniqlab olamiz mana bu sizga. Taqib olishingiz mumkin. Doston aka, savol tayyorlab turing. Xo'sh, qo'shiq eshityapsizmi? Qaysi qo'shiq? Eshitmayaptilar. Eshitmayaptilar. Demak, Yulduz opa, siz mushuklarni ko'proq yaxshi ko'rasizmi yoki kuchuklarnimi? Umuman ijodingiz davomida. Bir shakar, bunchalik uzun emasmi? Mushuklarni ko'proq yaxshi ko'rasizmi yoki kuchuklarnimi? Nimanidir yaxshi ko'rasizmi? Boshqachasimi deyapsizlar, nima qani yana bir bitta mushuklarnimi kuchuklarnimi? Men konkretroq ko'rsatinglaringiz bilan. Shart emas, savolni aniqlab olishingiz, javob beravering bo'ldi. Eshitganingiz bo'yicha javob beravering, hozir bir minut. Savolni aniq eshitib olishingiz shart emas. Qanaqa tushundingiz, o'shanaqa javob beravering. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Sizga osh ko'proq yoqadimi, shavlami? Osh sizga ko'proq yoqadimi, shavlami? Yaxshi ko'rasizmi deb gapiring. Menga juda ham yoqadi. Ikkalasi yoqadi. Ahamiyati yo'q, mana aytyapsiz, juda ham yoqadi. Demak, davom etamiz savol javobimizni. Siz mashina haydaysizmi? Mashina haydayman. Ha, sekin topdik, sekin topaldik. Mana, demak, mashina haydaysiz. Haydaysizsa? Mashinada keldim. Ha, ha, mashinada keldingiz. Mashinada keldingiz. Qarang. Qo'lingizda ikkita telefon turibdi. Bir-biriga Bluetooth'dan narsa o'tkazishingiz kerak. Qanaqa o'tkazasiz? Endi ochdim. Yana bir marta ko'rsating. Qo'lingizda ikkita telefon turibdi. Rulga o'xshadi. Qo'lingizda ikkita telefon turibdi. Videolaringiz bor, shuni o'tkazishingiz kerak. Qanaqa o'tkazasiz? Kameraga qarab yurasizmi, demoqchimi siz? Ha. Kameraga qarab yuraman. Kameraga qarab yurasiz. Kameraga qarab yurasiz. Kameraga hech sigir solganmisiz? Ha. 23 yil bo'ldi rolga o'tirganimga. Sizga savollar. Endi menga qarasizlar bitta bir shakar. Doston aka savol bor ekan. Xo'p, anaqa. Siz aranjirovkalar ham qilib turasizmi? Ha, tushundim men sizni. Aranjirovka. Mana, qanday bildilar. Aranjirovka o'zim qilmayman, lekin aranjirovchilikni oldida o'tirib men birgalikda qildiraman. Aranjirovka qildirildi. Siz qanaqa soz chalishni bilasiz? Men fortepiano dozga chalaman. Ha, ana. Dutor chalaman. Ha. Azgina-azginadan chalaman. Rubob ham chalaman azgina-azginadan. Azgina, ikkinchi ko'nchalarda. Yo, doira chalishni bilmayman. Ha, doira chalishni bilmaysiz. Non yopishni bilasizmi? Bunda chekish bilan non yopishni bilasizmi? Uyda bor, fortepiano ham bor uyda. Non kim yopadi uyda? Yo, doira chalishni bilmayman. Rahmat Yulduz opa, non yopishni bilasizmi deb so'radim oxirgi savolim. Endi Yulduz opa, bu ko'rsatuvni endi ko'rmasangiz ham ko'rasiz, ko'rsangiz ham ko'rasiz. Chunki bizda savollar bo'lganini sizga aytmaymiz. Rasa zo'r bo'ldi. Nima qilasiz? Men nima qilish kerak edi? Men nima qilish kerak edi? Biz sizni topishingizdan manfaatdor emasmiz. Bizga siz topmasdan javob berganingiz qiziqroq. Menikini darrov topib qo'ydingiz lekin. Siz artikulyatsiyangiz yaxshi berdingiz. Men shunga ishlaganman-da endi Yulduz opa. Ha, artikulyatsiya. 4 yil o'qiganman-ku shunga. Yulduz opa, tashrifingizdan boshimiz osmonga yetdi. Chiroyli suhbat uchun sizga rahmat deb qolamiz. Aziz yurtdoshlar, bizning ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Nima ham dirdik? Vaqt oliy hakam. Shuning uchun sizlarga xayr demaymiz. Har doimgidek keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Yulduz opa, tashrifingiz uchun katta rahmat. Mana shunday ochilib yuring har doim. Rahmat. Yulduz opa, sizni esa sahnaga taklif qilamiz. Biz esa Mirshakar bilan birga tomoshabinlar qatoridan joy olib, mazza qilib qo'shiqni tinglaymiz. Mazza qilamiz. Marhamat. Rahmat. Thank you.
ko'cham sizni so'roqlar. O'tsangiz dil quyosh misol charaqlar. Boqmasangiz zorman, agar boqsangiz shod ko'zlarim tugmangizdek yaraqlar. Bir qarab o'ting bizga litinam, zoru intizor qizga litinam. Buncha yaqinsiz ko'zga litinam, menga ne kerak o'zga litinam, menga ne kerak o'zga litinam. Nag'alingiz tovushi bir kuyganning qiyin ekan sovushi. Baxtsizman go'h vaslingizdan noumid, baxtliman go'h tushlarimda qovushi. Bir qarab o'ting bizga litinam, zoru intizor bizga litinam. Buncha yaqinsiz ko'zga litinam, menga ne kerak o'zga litinam, menga ne kerak o'zga litinam. Xaloskorsiz ofat kelsa bog'imga, dashtal uchun burgudim siz tog'imda. Intizorman, beqarorman, mushtoqman, yashnab boqing peshvoz chiqqan chog'imda. Bir qarab o'ting bizga litinam, zoru intizor qizga litinam. Buncha yaqinsiz ko'zga litinam, menga ne kerak o'zga litinam, menga ne kerak o'zga litinam.